Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, iltimos shu videoda o'tkazib yubormasdan ko'ringlar, hammaga barchaga tarqatib qo'yinglar. Meni prezidentga iltimosnomam. Prezident, hurmatli prezident, Paxtabod tumani Uyg'ur qishlog'i Sho'ro MFyidan yashovchi Qodirova Odinaxon Abdukarim qizi bo'laman. Meni 2 nafar farzandim bor, qizlarim bor. Biri 4,5 yosh, biri 2,5 yosh. Sharoitim og'ir. Xo'jayinim jigar sirroz bilan ro'yxatda turadi. Hozirda mana hozirgi sharoit umuman qiyin. 4 yil 5 yil oldin kredit olgan nomiga rosa ozgina 2 oylik 3 oylik qolib ketganda nimadir sharoitimiz bo'lmasdan xo'jayinim og'rib qolib e'tiborsizlik bo'lib qolgan. Hozir u narsani yo'q hokim yordamchisi yo'q boshqasi bankdagilar ogohlantirish bermagan. Biz ham o'zimiz bilan o'zimiz bo'lib ketganmiz. Xullas hozir 5 million bo'libdi. Svetdan qarzdorligilar 8,5 million. U 5 million, suvdan palon million. Xullas suv ichsak ham ichmasak ham, svetni yoqsak ham yoqmasak ham shuncha bo'lib ketgan. Ayting, hurmatli prezident, nima qilaylik? Zo'g'a kunimizni ko'rib 100 ming topsak, 100 ming bir kunda ketyapti. Barakasi yo'q pulda. Mana endi hamma yo'q. Mana svetdan ishtirab davlat boshi yozib qo'yyapti. 418 ming, 428 ming. Yana to'lamasangiz yana mancha. Kuniga oyiga qo'shilyapti. Yashaylikmi, yashamaylikmi? Nima o'zim shuncha qarz eshitamga kelyapti. Bolalarimga yedirolmayapman, kiydirolmayapman, o'zim kiyolmayapman, yeyolmayapman. Ilojim yo'q, yashayapman. Nima qilaylik? Yashaylikmi, yashamaylikmi? O'zim o'ldirib olay desam, 2 bolam bor. 2 bolamni yaxshi ko'raman. Kambag'allarga yordam beryapmiz. Kambag'alchilikdan chiqarish, kambag'al uchun boshqa qilish. Odam kambag'al nasib bo'lib ketishdi, gaday bo'lib ketyapti-yu. Men haqiqatni gapiryapman, xolos. Bu yerda noto'g'ri gapirmayapman. Kim bizni ko'rib, kim bizni ahvolimizni sizga ma'lum qiladi. Mana hozir mahalla 7ligi qilib qo'ygansiz. Bitta mahallada 7 tadan xodim ishlayapti. Bu 7tasini bittasi ham bir ishni hal qilib bera olmayapti-yu. Qaysi birini? Mana idoraga chiqsangiz bittasi bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Hammasini telefon qilsangiz telefonni ko'tarmaydi, ko'tarsa ham vaqtim yo'q deydi. Ularda o'zi nimaga vaqti bor? Nimani hal qilib bera oladi? Bizdek kambag'allar yashamash kerakmi? Nima qilish kerak odam? Yer solig'i, suvdan, axlatdan, svetdan, xo'jayinim o'zi kasal bo'lsa, kuniga 200 ming pul topadigan bo'lsa, 2 kun olib yotsa, yoki bir kun ishi bo'lsa, 3 kun ishi bo'lmasa, qo'lida bir tayinli ishi bo'lmasa, hech bo'lmasa svetdan boshqadan yordam bermaysizlarmi davlat bo'lib? Bir ishda hal qilib bermaydi. Mana shu o'tirgan uyim ham hattoki kvartira hisobida o'tiraman. Qaynatamning ukasini xotini tinmasdan uyimni dokumenti ham ashinda, uyimni boshqasi ham ashinda uy tolashib kun bermaydi. Yo uyimni hujjatini, dokumentini bera olmaydi. Uchastkovoy ham, hokim yordamchisi ham, rais ham kerak bo'lsa bizga kelayotgan kambag'allik reyestrida turaman. Bizga kelayotgan narsalar qani yo'q bo'lib ketyapti-yu. Ko'zim yanida xaridor topib, ko'mirni ham boshqani ham sotib yuboryapti-yu bu raislar. Kim qaraydi bunga? Kim anaqa qiladi?
Prezident, biz sizga ishonib yashayapmiz-u. Avvalo Xudo. Hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q meni, Allohdan qo'rqaman. Zerikdimu yashashdan, zerikdimu. Hali bunga yetkazish juda qiyin bo'lyapti-yu. Qaysi birini to'lay, ayting. Nima qilay? Ikkita yosh bolam bilan nima ish qilay? Endi bir narsa qilib uyimni to'g'irlayman yoki bir narsa qilaman desam, hali undan qarz so'rab, hali bundan qarz so'rab keladi. Qani 20 million, 30 million uy ta'minoti uchun chiqaryapmiz deyapsiz. Bizga yetib kelyaptimi, rostmi, yolg'onmi? O'zbekistonda kambag'al yo'q demang, O'zbekistonda anaqa yo'q demang. Siz ko'rmagan, bilmagan kambag'allar Allohning sizga bo'lgan muhtoj odamlari, bandalari bor. Kim qaraydi bu narsalarga? Kim anaqa qiladi? Hammamiz kelganmiz bu dunyoga, ketishimiz ham bor. Iltimos, prezident, bu narsalarga o'ziz ko'rsiz yechim qo'ying.